Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'a hamd ve sanalar. Süyükli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat ve salamlar ve durud-i şerifler aytamız. Mana azizler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mübarek siyretlerine örgünüşke bağışlangan navbattagi online suhbatimizni ham boshlab oldik. İnşallah bugünkü suhbatimizning mavzusi Quraysh qabilasidan iqtisodiy qasos olish, ya'ni ilk sariyalar deb nomlandi. Xo'p. O'sha o'tgan vaqt mobaynidagi holatni bir eslab olamiz. Ya'ni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Madinaga hijrat qilib borganlaridan keyin Makka'daki Quraysh müşrikleri özlerine mahfi yolları orqali Madinadagi o'sha paytdagi Hazraj qabilasining rahbari keyinchalik munofiqlar sardori bo'lgan Ibn Sadulga mahfi maktub jo'natib ichki ixtilof, inqilob ko'tarmoqchi bo'lishadi. Lekin bu natija bermaydi, amalga oshmaydi. Va Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga qolaversa sahobalarga nisbatan dushmanlar tomonidan suiqasd bo'lishi ehtimoli kuchayadi, xavf xatar ko'payadi. Hamda Madinadagi musulmonlarga ular muhojirlar bo'ladimi? Madinadagi Aws va Xazraj qabilasidan bo'lgan musulmonlar bo'ladimi? Farqi yo'q, hammalariga Makkaga kirish Haj, umra ibodatlarini bajarish taqiqlanadi Quraysh qabilasi tarafidan. Natijada Quraysh qabilasiga mushriklariga qarshi jang qilish haqida ilohiy izn nozil bo'ladi. Mana shu ilohiy izndan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu Quraysh mushriklaridan qasos olish uchun Xo'p, ularga iqtisodiy zarba berishga qaror qiladilar. Ularni aynan Quraysh qabilasini karvonlariga hujum qilib, ularni iloji bo'lsa o'sha karvonlarini, mol-mulklarini xo'p, olib qo'yish, musodara qilish bu eng yaxshi yo'l edi va birgina o'sha paytda imkoniyat edi. Çünkü aslını olganda mana o'tgan safar bu haqida ancha gaplarni aytib o'tdik. O'sha gaplarga qo'shimcha yana bir gap, aslida iqtisodiy urushni musulmonlar birinchi boshlashmagan ekan. O'zi mana o'tgan safar gaplashib o'tganimizda barcha qarshiliklarni hammasini o'sha ma'naviy, xo'p, e'tiqodiy, jismoniy o'sha har taraflama qarshiliklarni birinchi hatto harbiy qarshiliklarni ham birinchi Quraysh mushriklari boshlagan edi. Hatto iqtisodiy jihatdan ham urush qilishni birinchi bo'lib Quraysh qabilasi boshlagan ekan. U ham bo'lsa o'sha hijratdan oldin Makka davrida nubuvvatning, ya'ni payg'ambarlikning 7-yilidan 10-yiligacha Anorog'a 7-yilni boshidan 10-yilni boshigacha 3 yil davomida musulmonlarni va bu musulmonlarni xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni himoya qilgan, himoyalarini o'z zimmalariga olgan payg'ambarimizning urug'lari Banu Hoshim urug'i bilan amaki dodalarining urug'lari Banu Muttalib urug'ini o'sha Shi'bi Abi Talib degan bir hududga, mahallaga kiritib, atroflarini o'rab iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan qamal qilishgani ma'lum va mashhur ma'lumot. Demak, ular musulmonlarga qarshi iqtisodiy jihatdan urush qilishni ham aynan Quraysh qabilasini o'zi boshlagan ekan. Shunda endi musulmonlar ulardan qasos oladigan bo'lsalar, o'z-o'zidan buni ham musulmonlar birinchi bo'lib boshlashmaganini, balki endi salomga alik olish vaqti kelganini bildirish bo'lgan ekan. Shu bilan hijratning 1-yili Ramazon oyi keladi. Demak, roppa-rosa 6 oy, yarim yil o'tganda
Bu milodiy 623-yilning mart oyiga to'g'ri kelar ekan. Ana shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Sariyani yuborar ekanlar. Sariya, mana o'tgan safar aytib o'tdik, yana eslaydigan bo'lsak, Sariya payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam biror maqsadni ko'zlab biror sahoba boshchiligida yuborgan maxfiy jangovar guruh. Unda jang bo'lganmi, bo'lmaganmi, farqi yo'q deyilar ekan. Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam xullas razvedka ma'lumoti asosida Shomdan, ya'ni shimoldan, xo'p, Makkaga qarab kelayotgan Quraysh karvonini biladilar va bunga qarshi, demak, Sariya jo'natadilar. Bu Sariyaga Siful Bahr Sariyasi deb nom berilgan islom tarixida. Siful Bahr degani Qizil dengiz sohili degani. Ya'ni bu to'qnashuv Qizil dengiz sohilida bo'lgani uchun shu nom berilgan ekan. Qolaversa, bu Sariyaning amiri, sarkardasi Hazrati Hamza radhiyallohu anhu bo'lganlari uchun bunga yana Hazrati Hamza Sariyasi, Hamza radhiyallohu anhu Sariyasi, Hamza ibn Abdul Muttalib Sariyasi deb ham kitoblarda nom berilgan. Demak, islom tarixidagi birinchi harbiy amaliyot Sariya bo'lgan ekan, g'azot emas. Ya'ni payg'ambarimiz chiqmaganlar, balki harbiy guruh jo'natganlar. Xo'p, va bu Sariyaning rahbari, demak, ilk sarkarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning jonajon amakilari Hazrati Hamza radhiyallohu anhu bo'lgan ekanlar. Ma'lumki, Hamza radhiyallohu anhu ning mashhur laqablari Asadulloh va Asadu rasulihi. Allohning va payg'ambarining sheri. Arsloni bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam amakilari Hamza radhiyallohu anhu boshchiliklarida 30 kishilik, bor yo'g'i 30 kishilik muhojirlar jamoasini, demak, jo'natar ekanlar. Ansorlardan hech kim qatnashmagan ekan. Bor yo'g'i 30 kishi. Ular ham hammasi muhojirlar. Makkadan Madinaga hijrat qilib borgan, demak, asli makkalik bo'lgan sahobalar. Nima uchun ansorlar qatnashmagan deyilsa, o'zi umuman Badr g'azotigacha 8 ta harbiy amaliyot bo'lgan bo'lsa, yanada tafsiloti bilan aytadigan bo'lsak, 4 ta Sariya va 4 ta g'azot o'tgan bo'lsa, Badr g'azotigacha hammasida faqat muhojirlar ishtirok etishgan ekan xolos. Ansorlar qatnashmagan ekan. Ansorlar birinchi bo'lib Badr g'azotiga chiqishgan ekan. Bunga ulamolarimiz bir qancha sabablarni keltirishadi. Birinchi sabab, ma'lumki, payg'ambarimizning hijratlaridan 2,5 oy oldin Makkada 2-chi Aqaba bay'ati bo'lganda, o'shanda ansorlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni agar Madinaga hijrat qilib boradigan bo'lsalar, Madinani ichida himoya qilishni o'z zimmalariga olib va'da bergan edilar. Bu bo'yicha bay'at berib, qasamiyot qabul qilgan edilar. Demak, o'sha kelishuvga muvofiq, demak, ansorlar chiqishmadi. Chunki bu tashqariga chiqilyapti-da hozir Madinadan. Ana. Qolaversa, deydilar ulamolarimiz, bu hozirgi Quraysh karvoniga qilinadigan hujum qasosmi? Quraysh qabilasidan qasos olishmi? Qasos aslida birinchi bo'lib kimning haqqi? Makkalik muhojirlarning haqqimi? Makkalik muhojirlarni, musulmonlarni, butun boyliklarini o'sha Quraysh mushriklari o'zlashtirib olishganmidi? Demak, o'sha dastlabki, demak, sariyalarda, bu sariyalarning, demak, mazmun, mohiyat jihatidan oladigan bo'lsak, Qurayshga beriladigan iqtisodiy zarbalarda qasos olishda mantiq yuzasidan ham aynan makkalik muhojirlar qatnashishlari kerak edi va shunday ham bo'ldi, deydilar. Yana buni bir sababini ulamolarimiz aytadilar. Hijratdan keyin madinalik ansorlar muhojirlarga
yordam qilib juda ko'p savoblarga erishdilar. Ammo muhojirlar hali bir jo'yali ish qila olganlari yo'q. Ana shunda adolat yuzasidan dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dastlabki 8 ta harbiy amaliyotga faqat muhojirlarni jo'natganlar va to'rttasida o'zlari ham bosh bo'lib g'azovga borgan bo'lganlarida faqat muhojirlarni olib chiqqanlar. Ya'ni ansorlar boshqa xizmatni qilishyapti, muhojirlar endi bu xizmatni qilsin. Degan, demak, o'sha qo'mondonlik, rahbarlik vazifalaridan biri bo'lgan adolatni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qilganlar deyiladi. Xullas 30 kishilik muhojirlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Hazrati Hamza boshchiliklarida xo'p jo'natadilar. Xo'p, o'sha Quraysh qabilasini Shomdan yuqoridan, demak, Makkaga qarab ketayotgan va Madina bilan Qizil dengiz orasidan o'tishi aniq bo'lgan o'sha karvonga qarshi jo'natadilar. Xo'p, bu karvonda 300 ta odam bo'lgan ekan. O'sha karvon egalari, boshliqlari, qo'riqchilar, jami 300 kishilik karvon bo'lgan ekan. Va boshlig'i Abu Jahl bo'lgan ekan. Demak, buni ham eslab qo'yamiz. Birinchi islom tarixidagi harbiy amaliyot bo'lgan Sariyada musulmonlar to'qnash kelgan dushmanlarning rahbari Abu Jahl bo'lgan ekan. Ana. Xo'p, shunda Sariya bu karvonga Madinani g'arbiy tarafi, Qizil dengiz tarafidagi Is nohiyasi Hozir Ays nohiyasi deyilar ekan, lekin u paytda Ays sot bilan Ayn Ays nohiyasidagi o'sha nima Qizil dengizni sohilida karvonga yo'liqar ekan. Shuning uchun islom tarixida bu harbiy amaliyotga Siful Bahr sariyasi, ya'ni dengiz sohilida bo'lgan sariya deb nom berilgan ekan. Xo'p, demak bu joy Madinaning g'arbiy tarafida salgina shimolroq, teparoq tarafda joylashgan bo'lib, Masjidi Nabaviydan to'g'ri agar boriladigan bo'lsa 245 kilometrlik masofa ekan. Madinaning markazi Masjidi Nabaviydan agar to'g'ri kesib chiqish iloji bo'lsa 245 kilometrlik masofada joylashgan ekan, ammo hozirgi avtoyo'l bilan agar boriladigan bo'lsa, salkam 300 kilometr. Aniqrog'i 295 kilometrlik masofaga borilgan ekan. Xo'p, mana o'sha xarita asosida, xo'p, agar yana bir ko'radigan bo'lsak, xo'p, mana Madina. Ko'rmoqdimi? Xo'p. Xo'p, mana Makka, mana Madina. Xo'p, Madinani, demak, g'arbiy tarafi, ozgina shimolroq bo'lgan joyiga agar boradigan bo'lsak, mana Ays. Mana. Demak, Madinani demak shimoli g'arbiy tarafi. Bu endi hozirgi xaritada demak bu Ays kichkinagina joy ekan, lekin u paytda Ays nimasi nohiyasi, xo'p, viloyati katta joyni olgan ekan. Mana shu nimaga Qizil dengizgacha bo'lgan katta joyni egallagan bo'lgan ekan. O'shaning uchun kitoblarda Ays nohiyasi viloyati dagi o'sha Qizil dengiz sohili bo'yida bu to'qnashuv bo'ladi deyiladi. Mana bitta yo'l bor ekan, mana hozir mashina bilan boriladigan yo'l. Mana Qizil dengiz sohiliga boriladigan bo'lsa, aynan mana yuqoridan, Shomdan, mana Shom yuqorida bo'ladigan bo'lsa, hop, mana. Mana Iordaniya, Livan, Suriya, Falastin, mana Shom bo'lgan bo'lsa, mana shu joydan dengiz bo'ylab mana kelganda, mana bu yo'l bilan kelganda, demak
Şunda bu Sariye Medine'den mana bu yol bilen barıp durup demek mana bu yol bilen doğru uşa Kızıldeniz sahilde uçraşar iken. Hazır bu joyga Umluj deyilirken. Mana şu joyga Umluj deyilirken. Hop mana hazır joylaşkanını aniq ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, Masjid-i Nabaviydan shimoli-g'arbiy tarafga chiziq chizamiz, to'g'ri chiziq. Mana o'sha paytdagi Masjid-i Nabaviy, mana Qubbatus Sahro, mana. Mana. Xo'p. Mana yuqori tarafdan, demak shimol tarafdan keladigan, kelayotgan karvonni demak qarshi olish uchun bu Sariya mana Madinadan to'g'ri mana shu yerga borgan ekan. Endi buni hozirgi mashina yo'li bilan agar hisoblaydigan bo'lsak mana. Mana. Demak, Madinadan mana shu yo'l bilan borilgan ekan. Demak, mana 303 kilometrni ko'rsatyapti. Bo'ldi, ko'zimiz oldida qoldi. Yaxshi, endi davom etamiz. Xo'p, shunda ikkala guruh uchrashib, urush qilish uchun saf tortishar ekan. O'sha paytdagi urush qoidalariga ko'ra ikkala tomon uchrashdi. Endi urush qiladigan bo'lishdi, jang qiladigan bo'lishdi. Ikkala tomon endi bir-biriga qarama-qarshi saf tortar ekan. Endi urush boshlaymiz deb turgan paytlarida qarang, dushman 300 ta. Musulmonlar bor yo'g'i 30 ta. 10'ga 1. Müslümanlar çekinmegen eken, korkmagen eken, tavakkal kılışken eken. Bu düşmanla 300 de bölüşünü tahmin kılışmagen, bölüşmagen. Hop. Şunda, indi ceng boşlanadigen bu türgen de, uşa hudud, Cuhayna kabilesini hududu bugün eken. Uşa Cuhayna kabilesini sardorlaridan biri, Cuhayna qabilasining urug'lari juda ham ko'p ekan. O'sha urug' rahbarlaridan biri Majdi ibn Amr al-Juhani degan odam tez yetib kelar ekan. Endi bu xabar tezlik bilan yetkaziladi va yetib kelar ekanda shu bilan voy to'xtanglar, to'xtanglar deb jangni oldini olar ekan. Bu kim edi? Nima uchun bu jangni oldini ola bildi? Bu nima uchun qolganlar bunga quloq soldi deyilsa Majdi ibn Amr Juhani ikkala tomonga ham o'sha paytda ittifoqchi sanalgan ekan. Quraysh qabilasi bilan oldindan ittifoqchi bo'lgan. Chunki Quraysh qabilasi doim o'sha joydan Shomga tijorat karvoni bilan o'tib yurgandan keyin tabiiyki bu tabiiy suratda ittifoqchilik paydo bo'lgan, asrlar davomida bo'lgan. Musulmonlar bilan esa hijratdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu harbiy harakatlar boshlanishidan oldin o'sha Madinaning ichidagi yahudiylar bilan, mushriklar bilan qandoq bitim, ya'ni shartnomalar tuzgan bo'lsalar, ittifoqchilik shartnomalari tuzgan bo'lsalar, bu Juhayna qabilasi bilan va atrofdagi boshqa qabilalar bilan ham xuddi shundoq nima bitim tuzgan ekanlar va xususan Juhayna qabilasi bilan ittifoqchilik emas, balki tinchlik bitimini tuzgan bo'lar ekanlar. Ana o'sha bitim qarang, yordamida o'sha bitimni foydalaridan bittasi qarang, bu o'rtaga tushib turib haliga jangni olar ekan. Bo'lmasa 10ga 1 musulmonlar u yerda mag'lub bo'lish ehtimoli ko'p edi. Xo'p. Shu bilan ikkala tomon quloq soladi. O'sha paytdagi qabul qilingan umumiy qoidaga ko'ra
Nima? Bu odamga quloq solishlari kerak edi va quloq solishadi. Dushman ham Makka tomonga qarab yo'l oladi, musulmonlar ham Madinaga qarab yo'l olishadi. Mana shu birinchi sariyada payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Hamza radhiyallohu anhu ga o'z qo'llari bilan bergan bayroq oq rangli bayroq bo'lgan ekan. Xo'p, ya'ni bu katta ma'no kasb etadi. Ya'ni musulmonlarning maqsadi urush emas. Tinchlik aslida. Majbur bo'lmasa urushmaydi. O'sha birinchi sariyada bayroqdor bayroqni ko'targan sahoba Abu Marsad kunyalik Kannoz ibn Husayn G'anavi radhiyallohu anhu bo'lgan ekanlar. Bu kishi Hazrati Hamza radhiyallohu anhu ning oldindan halif, ya'ni ittifoqchisi, ya'ni jahiliyat davrida qadrdon do'st, ya'ni kelishilgan, ya'ni shartnoma tuzilgan, rasmiy hamma biladigan qadrdon do'st, og'ayni bo'lishgan ekan. Bunga halif deyiladi, ittifoqchi deyiladi. Ya'ni buni oldin ham aytib o'tganmiz. O'sha paytda arablarda qabilalar aro, urug'lar aro qandoq ittifoqchilik bo'lgan bo'lsa, shaxslar aro ham bo'lgan. Ana shu, demak, holat Hazrati Hamza bilan bu bayroqdor Abu Marsad radhiyallohu anhu lar oralarida ham bo'lgan ekan. Bu o'sha jahiliyat davridagi bu do'stlik xuddi islomdagi birodarlik bor-ku. Ana o'shunaqa sifat bo'lgan ekan. Bayroqdorga yana o'zimizni o'zbek tilida yana alamdor, alambardor, yalovbardor degan so'zlar ham ishlatiladi. Alamdor, alam bu arab tilida bayroq degani. Bayroqdor deb tarjima qilinadi. Alamdor, ana kino ham bor-ku, turklarniki. Po'lat alamdor. Ular alamdor deyishadi. O'zlarini nimalarida o'zi bizani agar o'zbekcha qolibga solinsa alamdor bo'ladi, bayroqdor degani. Yoki alambardor, xo'ja alambardor. Mana masjidda bor-a? Ha, ya'ni alambardor, ya'ni bayroqni tashuvchi degan ma'noda. U ham bayroqdorga tushadi. Yalov bardor, yalov ham o'sha bayroq ma'nosida ekan. Shu bilan bu sariya Madinaga qaytib kelganida Hazrati Hamza payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan voqeani tafsiloti bilan aytib berganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrati Hamzani ham maqtagan ekanlar, Majdi ibn Amrni ham bu qilgan ishini maqtovga sazovor ekanini aytgan ekanlar. Qarang, bundan ham haligi ma'no kelib chiqadi. Ya'ni musulmonlarning islom dinining, islom ta'limotining asosiy maqsadi urush emas. Majbur bo'lmasa urush qilmaydi. O'zini himoya qilish uchun urush qilgan, mana tarixda va hokazo, uni o'tgan safar aytib o'tdik. Mana shu yerda ham payg'ambarimiz qarang, Hazrati Hamzaga to'g'ri qilibsiz urushmasdan, o'sha Majdiyga, ittifoqchimizga quloq solib, qaytib kelib va Majdiy ham to'g'ri qildi, o'zini vazifasini bajaribdi, urush qildirmabdi, o'rtaga tushibdi debdilar. Agar masalan boshqa bir rahbar bo'lganida nega urushmading, nega hujum qilmading deyishi mumkin edi-da masalan. Ana. Xo'p, urush bo'lmadi, lekin sariya deyilaveradi. Chunki yuqorida aytib o'tildi, sariyani ta'rifida urush bo'ladimi, bo'lmaydimi farqi yo'q, sariya deyilaveradi. A? Xo'p, endi urush bo'lmagan bo'lsa, dushman karvonni olib bemalol zarar ko'rmasdan ketdi o'zini yo'nalishida, Makkaga yetib oldi. Bu nima qanaqa iqtisodiy zarba bo'ldi bu yerda desa, to'g'ri, iqtisodiy zarba bo'lmagan ekan. Lekin Quraysh mushriklarining qalbiga g'ulg'ula tushar ekan. Paytovasiga qurt tushar ekan. Qo'rqib qolishar ekan ular. Hatto Abu Jahl yetib borgandan keyin Quraysh rahbariyatiga aytar ekanki, bu Muhammad kuchayib ketibdi. Bu nima deydi? Hatto bizani karvonlarimizga hujum qiladigan darajaga yetibdi. Endi ehtiyot bo'lishimiz kerak degan gaplari bor ekan. Rivoyat qilingan ekan. Ya'ni mana o'tgan safar ham aytib o'tdik, ya'ni bu Sariya g'azot uyushtirishdagi o'sha boshidagi, demak, xususan Quraysh qabilasini karvonlariga qarshi qilingan ishlardan yana bir ko'zlangan maqsad bor edi. U ham bo'lsa Quraysh mushriklarini popugini pasaytirib qo'yish. U bo'ldi, u Qurayshliklar, to'xtanglar endi.
shuncha zulm qildinglar, shuncha qarshilik qildinglar. Biz Makkani sizlarga tashlab chiqib ketdik. Bo'ldi, bizani o'z holimizga qo'yinglar. Ha, maktub jo'natib, ichki fitna chiqarishga mana harakat qilsinglar. Shunga o'xshagan ishlarni to'xtatinglar endi. Endi agar to'xtatmasanglar, bizga kerak bo'lsa karvonlarga hujum qila oladigan kuchga ega bo'ldik degan narsani bildirib qo'yish ham edi maqsad. Va ana shuni, demak, natijasi, samarasi, bitta belgisi, urush bo'lmagan taqdirda ham, ular iqtisodiy zarar ko'rmagan taqdirda ham, ammo qo'rqib qolishdi. Agar masalan insof qilganlarida edi, shu bilan to'xtashardi. Lekin bular insof qilmaydi. Yo'q dedi, ehtiyot bo'lishimiz kerak, keyin safar ko'pchilik bo'lib chiqamiz, keyin safar undoq qilamiz, bundoq qilamiz deb xullas Abu Jahl o'lgunicha musulmonlarga qarshi harakat qilishda to'xtamaydi. Ulamolarimiz islom tarixidagi birinchi harbiy amaliyot mana shu Siful Bahr sariyasi deydilar. Buni Imom Zuhriy, Muso ibn Uqba, Madoini, Voqidi va Balozuri kabi mashhur roviylar rivoyat qilgan ekanlar. Va jumhur muhaqqiq ulamolarimiz ham mana shu rivoyatni tasdiqlab, haqiqatan ham birinchi sariya mana shu bo'lgan deyishar ekan. Xo'p, nima uchun bu gapni aytyapmiz? Sababi ayrim kitoblarda boshqacha gap ham bor. Mana hozir endi o'tadiganimiz Robiq sariyasi, ya'ni Ubayda ibn Horis radhiyallohu anhu sariyasi. Ana o'sha ba'zilar yo'q, mana shu birinchi bo'lgan deb ham aytishar ekan. Buni Ibn Ishoq rivoyat qilgan deyishar ekan, ya'ni Ibn Ishoqning rivoyati ilk harbiy amaliyot Ubayda ibn Horis sariyasidir degan rivoyat ekan. O'shani hujjat qilishar ekan. Lekin jumhur muhaqqiq ulamolar bu rivoyatni hujjatga yaramasligini, sababi Ibn Ishoq rivoyati deyilgan, ammo sanadi yo'q. Ya'ni sanadsiz, isnodsiz rivoyat qilingan. Kim kimdan rivoyat qilgani yo'q. Buni la aslalahu deyiladi. Asli isnodi, sanadi yo'q deyiladi. Va bu nima? Ya'ni hujjatga yaramaydi. Ayniqsa bunga qarshi boshqa ishonchli rivoyat bo'ladigan bo'lsa, bu endi munkar bo'ladi, inkor qilinadi, rad etiladi bu rivoyat deb demak ta'kidlagan ekanlar. Xullas mana shu ma'lumot mashhur ulamolardan Ibn Jauziy, Hofiz Qastaloniy, Ibn Qayyim Jauziyya, Shayx Solihiy Shomiy, doktor Abu Moila Umari, Imom Abu Zahra, Shayx Safiur Rahman Muborak Furi, doktor Abu Shuhba, doktor Akram Diyo Umari kabi zabardast, mu'tabar, mu'tamad, muhaqqiq ulamolarning kitoblarida kelgan ekan. Endi o'z-o'zidan ikkinchi sariya. Xo'p, bu Shavvol oyida bo'lgan ekan, Ramazondan keyingi oy. Ramazon 9-chi oy bo'lsa, tartib bo'yicha bu endi 10-chi oy. Shavvol oyi. Xo'p, bu milodiy 623 yilning aprel oyiga to'g'ri kelar ekan. Oldingisi mart oyiga to'g'ri kelgan edi. Bunga Robiq sariyasi deyilar ekan, chunki nima o'sha sariya Robiqga borgani va karvon bilan dushman bilan o'sha to'qnash kelgan joyi Robiq bo'lgani uchun. Va bu sariyaning sarkardasi Ubayda ibn Horis radhiyallohu anhu bo'lganlari uchun bunga yana alohida Ubayda ibn Horis sariyasi deb ham nom berilgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Ubayda ibn Horis radhiyallohu anhu boshchiligida 60 kishilik, demak, o'tgan safardagi sariyadan 2 barobar ko'p, 60 kishilik muhojirlar guruhini jo'natar ekanlar. Demak, bunda ham faqat muhojirlar qatnashganlar. Bu ham razvedka orqali xabar kelgan ekan. O'sha Quraysh karvoni kelayotgani haqida va bu karvonga Abu Sufyon, o'sha mashhur Abu Sufyon rahbarlik qilib kelayotgan ekan va bu karvonda 200 ta odam bo'lgan ekan. Ana shu karvonni qo'lga olish uchun Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu sariyani jo'natar ekanlar va bu sariya o'sha Robiq degan joyda, ya'ni Makka bilan Madinani orasida karvonga duch kelar ekan. Shuning uchun islom tarixida bunga Robiq sariyasi deb nom berilgan. Demak, Robiq Madinadan janubi g'arbiy tarafda, ya'ni Madinani, demak, janubi Makka taraf, ammo g'arbiy, ya'ni Qizil dengiz tomonda, xo'p, Abvo'dan o'tganda deyiladi. Abvo bu haligi payg'ambarimizning onalari Madinadan qaytib kelayotganlarida
vafot etgan va dafn etilgan qishloqning nomi Abvo. Ana o'shandan ham Makka tarafga yana o'tganda, demak Qizil dengizga yaqin joyda joylashgan ekan, Madinadagi Masjid Nabaviydan to'g'ri agar hisoblansa 195 kilometr. Salkam 200 kilometrlik masofa ekan. Agar avtoyo'l bilan boriladigan bo'lsa 275 kilometr masofa ekan. Mana xaritadan buni ham ko'radigan bo'lsak, mana shu qizil belgi, demak o'sha Robiq degan joy. Mana Madinadan janubi g'arbiy tarafda joylashgan. Demak Madina bilan Makkani qoq o'rtasida desam bo'lar ekan. Qizil dengiz bo'yidagi o'sha mashhur kitob ko'p kitoblarda keladigan Robiq degan joy. Buni chizib ko'rsatish shart emas. O'zi mana ko'z oldimizga keldi. Demak, shunda bu sariya Makka tomonga qarab yurgan ekan. Faqat bu Qizil dengiz tomonga, g'arbiy tomonga emas, kerak bo'lsa janub tomonga, Makka tomonga ham yurgan ekanki, demak o'sha yuqorida aytganimizdek, o'sha Quraysh mushriklariga yana o'sha musulmonlarni, demak, ya'ni kuchlarini ko'rsatib qo'yish maqsadi ham qilinganini mana shundan ham bilsak bo'ladi, deydilar ulamolarimiz. Xo'p, mavzuga qaytamiz. Shunda ikkala taraf bir-biri bilan ko'rishdi. Musulmonlar sariya 60 ta, dushman 200 ta. Xo'p, necha barobar? 3 barobardan ko'p. Ha, salkam 3.5 barobar, baribir dushman ko'p. Shunda o'rtada urush, jang bo'lmagan ekan. Qilich sug'urib jang maydonida bir-biri bilan urush bo'lmagan ekan, balki ikkala tomon bir-biriga yaqinlashmagan ekan. Uzoqdan turib faqat kamondan bir-birlariga qarshi o'q otishgan ekan xolos. Bir-birini qo'rqitish. Bir-birini yaqin keltirmaslik harakati bo'lgan ekan. Shunda mashhur rivoyatda aytiladi, musulmonlar tarafidan kamondan birinchi bo'lib o'q uzgan sahoba Sa'b ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu, mashhur kamonchi sahoba bo'lganlar. Shuning uchun islom tarixiga o'sha birinchi kamondan o'q uzgan sahoba bo'lib kirganlar deyiladi. Nima uchun endi masalan bir-biriga yaqin kelmadi deyilsa, dushman musulmonlarni ko'rib 3.5 barobar kam bo'lishiga qaramasdan qo'rqmayapti, qochmayapti, chekinmayapti. O'ylagan ekanki, bu musulmonlar bu bir hovuch kelgan bilan orqasida pistirma bo'lish kerak, orqasida katta kuch bo'lish kerak deb hujumga o'tmagan ekan. Musulmonlar endi kamchiliklarini bilishadi, orqada hech qanaqangi pistirma kuch yo'qligini bilishadi. O'shaning uchun ular ham o'zlarini halokatga tashlamaslik uchun ular ham hujumga o'tishmagani sabab o'rtada jang bo'lmas ekan. Shu bilan keyin noiloj tarqalib ketishar ekan. Hamma o'z yo'liga ketishar ekan. Va musulmonlar ham dushmanni ta'qib qilmas ekan. Musulmonlar Madinaga, dushman yana o'z yo'lida davom etgan ekan. Mana shu Robiq sariyasining sarkardasi Ubayda radhiyallohu anhu ga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bergan bayroqning rangi ham oq rangda bo'lgan ekan. Tinchlik bayrog'i va bayroqdor Mistah ibn Usosa radhiyallohu anhu bo'lgan ekanlar. Endi bu sariyaning foydalari nima? Urush bo'lmabdi-ku deyilsa, yuqorida aytib o'tganimiz foydalardan tashqari o'sha karvonning ichida o'sha Makkadan ikkita musulmon ham, ya'ni musulmon bo'lganlarini yashirib yurgan ikkita sahoba Miqdod ibn Amr radhiyallohu anhu bilan Utba ibn G'azvon radhiyallohu anhular qo'shilib olishgan ekan. Maqsadlari o'sha yo'lda agar mabodo musulmonlar chiqadigan bo'lsa, o'sha nima payt poylab musulmonlar safiga o'tib olamiz, qo'shilib olamiz degan maqsadda yo'lga chiqqan ekanlar va haqiqatan ham maqsadlari hosil bo'lib, o'sha payt poylab turib, sekin yugurib musulmonlar safiga qo'shilib olishar ekan.
Demek Miqdad ibn Amr bilen Utba ibn Ghazvan radıyallahu anhular. Xo'p. Şu yerde bitta qo'shimcha ma'lumot berib ketamiz. Kitoblarda asosan Miqdad radıyallahu anhu mashhur sahaba, nihoyatda mashhur sahaba, sarkarda sahabalardan. Xo'p, bu kişi bazı kitoblarda Miqdad ibn Amr deb keladi, bazı kitoblarda Miqdad ibn Aswad deb keladi. Otasini ismi haqida ikki xil gap. Birida Amr, ikkinchisida Aswad. Nega bunaqa desa, bunga ham ulamolarimiz aniqlik kiritishgan ekan. Asl otasini ismi Amr bo'lgan ekan. O'shaning uchun Miqdad ibn Aswad deyiladi. Va otasi bu Miqdad radhiyallohu anhu yoshligida o'lib ketgan ekan va Miqdad radhiyallohu anhu ni Aswad degan kishi boqvagan ekan. Shunda boqvagan otasini ismi bilan Miqdad ibn Aswad bo'lib o'sha nisbat mansublik olgan ekan va bu boqvagan otasini ismi mashhur bo'lib ketgan ekan. Asosan kitoblarda Miqdad ibn Aswad deb keladi. Qarang, aslida ixtilof yo'q, ixtilof juda kam o'zi. Faqat biz bilimsizligimiz uchun o'zimiz ixtilof chiqaramiz-da. Masalan, misol uchun aytaman. Ikkita kitobxon, bittasi u kitobda uni o'qib olgan, ikkinchisi buni o'qib olgan bo'lsa, masalan, janjallashsa, u endi o'zlarining kamchiliklari, o'zlarining ayiblari, johilliklari hisoblanadi. Aslida xato yo'q ekan. Ko'p ixtilofli ma'lumotlarni agar tegiga yetadigan bo'lsak, aslida ixtilof masligi o'z-o'zidan ma'lum bo'lar ekan. Shu bilan kelgusi oy kelar ekan. Demak, kelgusi oy 11-oy bo'ladi. Xo'p, bu Zulqa'da oyi. Zulhijja oxirgi 12-oy, Haj oyidan oldingi oy Zulqa'da oyi. Xo'p, keladi. Xo'p, bunda yana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Quraysh karvoniga qarshi yana sariya jo'natar ekanlar. Bu sariyaga Harror sariyasi deyilar ekan, chunki bu sariya o'sha Harror degan joyga borgani uchun. Va bu sariyaning sarkardasi Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu bo'lganlari uchun yana Sa'd ibn Abi Waqqos sariyasi deb ham nom berilgan. Xullas, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Sa'd ibn Abi Waqqos radhiyallohu anhu boshchiliklarida bor yo'g'i 20 kishilik muhojirlarni Qurayshni o'sha tijorat karvonini qarshi olish uchun tayinlab yuborarkanlarki, ya'ni Harror vodiysidan, ya'ni o'tmaysizlar Makka tarafga. Nari borsa, masalan Harrorgacha borasizlar, karvon qo'lga tushsa tushdi, agar tushmasdan o'tib ketgan bo'lsa bo'ldi, Harrordan yo'g'iga o'tmaysizlar deb qattiq tayinlab jo'natar ekanlar. Harror Madinani xuddi Robiyga o'xshab janubi g'arbiy tarafida o'sha Robiyg'dan keyin Juhfa degan joy bor ekan, undan ham sal o'tgandan keyin joylashgan ekan. Xo'p, bu Madinadan xususan Masjid Nabaviydan to'g'ri hisoblasa 210 km, avtoyo'l bilan borsa 300 km'dan sal ko'proq ekan. Mana buni ham xaritadan ko'radigan bo'lsak, mana Juhfa. Mana Robiy mana bu yerda edi, boya. Demak, o'shandan keyin mana Juhfa, o'shandan sal o'tgandan keyin mana bu yerda taxminan Harror degan o'sha joy kelar ekan. Ya'ni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'sha Madinadan jo'natgan 20 kishilik sariyaga o'sha karvonning orqasidan borasizlar va Harrorgacha borib yog'iga o'tmaysizlar, chunki yog'i Makkaga yaqin, o'sha dushmanni qo'lga tushib qolishinglar, pistirmaga tushishinglar mumkin degan ma'noda ogohlantirgan ekanlar. Davom etamiz. Xo'p, shunda bu 20 kishilik sariya kunduzlari yashirinib, faqat tunlarda yurishar ekan. Chunki oldingi ikkita nimada sariyada natija bo'lmadi. Xo'p, ya'ni bu safar bizani kelayotganimizni dushman bilmasin deb mana shunday chora ko'rishar ekan. Va 4 kun yurib, 5-chi kun ertalab tongda o'sha Harror vodiysiga yetib borishar ekan. Borib qarasa, o'sha izlardan boshqalardan endi bilishadi-ku endi, yoki o'sha atrofdagi odamlardan so'rab bilishsa, karvon bir kun oldin o'tib ketib bo'lgan ekan. Sariya kech qopti. Shu bilan
Peygamberimizin ko'rsatmalariga muvofiq karvoni ketidan quvishmas ekan Makka tarafga, balki o'sha Harrordan ortlariga, Madinaga, shimolga qaytar ekanlar. Ulamolarimiz mana shu voqeadagi mana shu nuqtani bayon qilib turib aytishadiki, sahobalarning itoatlariga qarang. Peygamberimiz Harrordan yo'lga o'tmanglar dedilar. Bular itoat qilishdi, xub bo'ladi deyishdi. Natija bo'lmasa-da Harrordan yo'lga o'tishmadi, ortlariga qaytib ketishdi. O'z boshimchalik qilishmadi. Itoatsizlik qilishmadi. Aqllilik qilishmadi. O'zlaricha ijtihod qilishmadi. Ana. Aslida ulamolarimiz mana shu sahobalarni, xususan payg'ambarimiz siyratlarini chuqur o'rganib, mulohaza qilib turib aytishadiki, Peygamberimiz avvalo vahiysiz, ilohiy ko'rsatmasiz ish qilmaganlar. Sahobalar ham doim Alloh va Rasuliga itoat qilishgan. O'shaning uchun ijobiy natijalar ko'p bo'lgan. Mana Makka davrida barcha oyatlar faqat sabr, bardosh, sabr toqat qilishga buyurgan edi. Sahobalar itoat qilishdi Alloh va Rasuliga. Sabr qilishdi. O'z boshimchalik qilishmadi. Itoatsizlik qilishmadi. Janjallar chiqarishmadi. Urush keltirib chiqarishmadi. To'polon chiqarishmadi. Sabr qilishdi. Itoat qilishdi. Endi Madina hayotida hijratdan keyin endi o'sha qasos olish haqidagi oyatlar, mana oyat izn oyati Quraysh qabilasiga qarshi nozil bo'ldi. Xuddi shuningdek yana itoat. Itoat bo'lganda ham 100%lik itoat qilishdi. Ana. Bu 3-chi sariyada ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu ga o'z qo'llari muborak qo'llari bilan bergan bayroqning rangi ham oq bayroq bo'lgan ekan. Va bayroqdor Miqdod ibn Amr, o'sha yuqorida aytganimiz mashhur sahoba o'zlari bo'lgan ekanlar. Xullas, bugungi suhbatimizga bag'ishlangan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Ya'ni umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, o'sha Quraysh qabilasiga qarshi urush qilishga izn oyati nozil bo'lgandan keyin, dastlab mana shu 3-ta sariya bo'lib o'tgan ekan. Bundan keyin g'azot bo'ladi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlari bosh bo'lib chiqarganlar. Uni xudo xolasa kelgusi suhbatlarimizda davom ettiramiz. Xo'p, va uchalasida ham mana urush bo'lmagan, jang bo'lmagan, talofatlar bo'lmagan. Bayroqlar hammasi oq rangli bo'lgan. Xo'p, musulmonlar faqat Quraysh qabilasini karvonlariga hujum qilishgan xolos. Boshqa Quraysh qabilasini karvonlaridan boshqa o'sha Madinani ichidagi bo'ladimi, atrofidagi bo'ladimi, hamma qabilalarni ham karvonlari bo'lgan-ku, tijorat karvonlari. Birortasini karvonlarga hujum qilishmagan. Aksincha ular bilan ittifoqchilik, tinchlik bitimlarini tuzganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ular bilan do'stona munosabat qurilgan. Ana. Endi xulosa o'rnida o'tgan safar suhbatimizda aytganim, maqtab o'tganim, o'sha doktor Rog'ib Sirjoniy Hanafi Misrlik hozirgi olimmi? Demak, olamlarga rahmat payg'ambar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlaridagi rahmat, ya'ni mehr shafqat degan, xo'p, kitob mana olib keldim. Mana sizlarga bir ko'rsatay dedim. Mana shu kitob. O'zbek tiliga tarjima qilingan, mana galagrammasi ham bor. O'sha Dini qo'mitaning ruxsati bilan demak chiqqan kitob. Hammasi ilmiy ma'lumotlar, sof tarixiy faktlar, o'sha hammasi manbalar asosida yozilgan ma'lumotlar va bugungi kunda musulmonlar uchun suv bilan havodek zarur bo'lgan kitob. Islom dinini o'z nomi bilan islom, salom so'zidan kelib chiqqan, salom masjidimi? Salom masjidda o'tiribmizmi? Tinchlik. Masjidda o'tiribmiz. Tinchlik dini ekanini Alloh taolo oxir zamon payg'ambarini rahmatalil olamin butun olamiga rahmat qilib yuborgani haqidagi ma'lumotlar mana shu yerda asosiy qismi jamlangan.
qaymog'i jamlangan desek ham bo'ladi. Va u asli muallif nihoyatda kitob yozishga, ma'lumotlarni bayon qilishga nihoyatda mohir olimlardan. Mana hozir bundan tashqari yana 2-3 ta kitoblari chiqdi o'zbek tilida. Haqiqatan o'qisiz juda ravon yozilgan. Quruq ana umumiy gaplarni aylantiravermaydi. Faqat ma'lumotlar g'ij-g'ij ma'lumotlarga to'la. Olimi o'zini ham saviyasi juda baland ekanini bilib olsak bo'ladi. Va qolaversa, o'tgan safar aytganimdek, tarjimonlar ham baraka topsin. Mahorat bilan tarjima qilishdi. To'g'ri, juz'iy kamchiliklar bor, o'sha imloviy, boshqa bir nima, lekin ular e'tibor berilmaydi. Masalan, professional o'quvchi kitobni, yangi kitob olganda birinchi qayerga qaraydi? Mundarajasiga qaraydi. Biz ham mundarajasiga qaraydigan bo'lsak, masalan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning musulmonlarga rahmatlari, xo'p, zaiflarga bo'lgan rahmatlari, xo'p, xato qilganlarga bo'lgan rahmatlari, ya'ni rahmatlarga mehribonchiliklari ma'nosida, shafqatlari ma'nosida. Xo'p, ummatlariga ibodat masalasidagi rahim shafqatlari, ummatlarga bo'lgan umumiy rahim shafqatlari. Xo'p, musulmonlarga o'lim onlari va undan keyingi holatlardagi rahim shafqatlari. Xo'p, musulmon bo'lmaganlarga rahim shafqatlari haqida. Xo'p, urushdan chetlanishdagi rahim shafqatlari. Urushdan chetlanish, uzoqlashishdagi rahim shafqatlari. Masalan, mana ichida, xo'p, islomdagi tinchlik, musulmon o'ziga qarshi urush ochganlar bilangina jang qiladi. Ya'ni himoya jangi. Haqidagi ma'lumotlar. Payg'ambarimiz janglarining sabablari, nima sabab bo'lgani haqidagi ma'lumotlar berilgan. Xo'p, urush vaqtidagi rahmatlari payg'ambarimizning. Qon to'kishning oldini olish. Xo'p, payg'ambarimiz dushmanlarining u zotning vafodorliklariga bergan guvohliklari. Haqiqatan ham Muhammad ahdiga vafo qildi, qilar edi degan guvohliklari. Sahobalarni xiyonat qilmaslikka buyurishlari, va'da qildinglarmi, bajaringlar, deb. Xo'p, payg'ambarimizning asrlarga qilgan mehr shafqatlari. Xo'p, payg'ambarimiz nazlarida asrlarni avf qilish, kechirish asosi. Asrlarni taomlantirish, asrlarni kiyintirish, asrlarga yotoq o'rinini yetarli qilib berish, asrlarga aziyat yetkazmaslik, asrlarga muloyimlik bilan muomala qilish, ularning insoniy his tuyg'ularini hurmat qilish kabi masalalar o'rin olgan. Payg'ambarimizning dushmanlar yetakchilariga, rahnamolariga bo'lgan mehr shafqatlari qanday bo'lgani? Xo'p, endi bu masalada o'sha dushmanlarning, islamofoblarning, missionerlarning, ateistlarning xullas shubhalari va ularga beriladigan javoblar, raddiyalar haqida. Xo'p, zo'ravonlik, terror va urushlarga taalluqli shubhalar. Masalan, islom qilich bilan tarqalgan degan tuhmat va bunga berilgan javob. Xo'p, Quraysh karvonlariga hujumlar hamda payg'ambarimizning dunyo va o'ljalar yig'ishga bo'lgan rag'batlari. Aynan bugungi suhbatimizning mavzusi. Ya'ni Quraysh karvonlariga qilingan hujumlar. 343-chi bet ekan. Mana shu yerdan, demak, bir ozgina bir qismini o'qib beraman. Islom dushmanlari o'ylab topgan Muhammad sallallohu alayhi va sallam shaxsiyatini yomon qilib ko'rsatish maqsadida o'z zotning da'vatlarida ta'na qilishga erishish uchun rivojlantirgan shubhalardan biri o'z zot sallallohu alayhi va sallamni dunyoviy narsalarni ta'ma qilganlar deb iddao qilishlaridir. Ularning aytishicha, bu ish Makkadagi da'vatlari boshlanganda namoyon bo'lmagan. Qarang, o'zaro tan olishyapti. Lekin Madinaga hijrat qilganlaridan so'ng o'zlari va sahobalar tomonidan amalga oshirilgan urushlar davomida moddiy boylik va ma'naviy foydalar talab qilgan holda mol-mulk va o'ljalar yig'ishni boshlagan degan iddao. Iddao qiluvchilar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Qurayshning eng qimmatbaho yuklari ortilgan karvonlarini mol-mulkni kengaytirish va boylik orttirish maqsadida egallab olganlari borasida odamlarda yolg'on tushuncha uyg'otishga urinib kelganlar. Yahudi bo'lgan ingliz sharqshunosi David Samuel
Margulus aytadi. Muhammad Madinaga qilgan hijratidan keyingi 6 yil davomida o'g'rilik, bosqinchilik va zo'ravonlik uzra yashadi. Tuhmat qo'yadi. Bu bizga Aleksandr Makedonskiy va undan so'ng Napoleon nafsiga hukmronlik qilganidek, Muhammad ham nafsiga ta'sir ko'rsatgan shahvatni ko'rsatib beradi. Bu narsa uni ketma-ket jang qilishga undagan, deb yozgan ekan. Demak, Muhammad va Islomning namoyon bo'lishi kitobida 368-betida. Asli Yahudi, millatiga mansub, ingliz sharqshunosi David Samuel Margulis degan shaxs kimsa. Muallif Doktor Sirjoniy bu ma'lumot keltirib turib, endi unga javob beryapti. Haqiqat shuki, u zot sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklari davri tarixini yaxshilab o'rganib chiqqan odam bu uydirmalarni birinchi qarashdayoq rad etadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va musulmonlarning Badr jangidan oldin Quraysh karvonlari yo'lini to'sishlari sababi ular musulmonlarning o'zlariga tegishli mollar bo'lgan aslida. Xo'p, ya'ni o'sha Quraysh karvonlaridagi mollar aslida musulmonlarning mollari bo'lgan. Ularni uzoq yillik qiynoq va azoblardan so'ng Makkada qoldirib, ularga qo'shib oilalari, farzand va vatanlarini ham tashlab kelganlar, hamda hech vaqosiz Madinaga hijrat qilganlar. O'z dinlarini himoya qilish uchun qochish va Rabbilariga itoat qilishda hech kim qarshi chiqmaydigan joyni izlaganlari uchun bu ish sodir bo'lgan. Quraysh o'sha hijrat qilib ketganlarning barcha mol-mulklarini egallab olgan, ularning hovlilari va mollarini o'zlariga halol sanab olgan edi. Bunga u Quraysh'dagi mushriklarning Suhayb Rumiy radhiyallohu anhuni barcha boyligidan ayirgandan so'ng qo'yib yuborishlari eng yorqin dalil emasmi? Ya'ni Suhayb Rumiy radhiyallohu anhu Madinaga hijrat qilib ketayotganlarida mushriklar uning yo'lini to'sib qo'yib yuborishmaydi. Shunda o'zining barcha boyliklari qayerda ekanini aytib, ularga topshirgandan so'ng qo'yib yuborishadi. Musulmonlar Madinada o'rnashib, tinchlik qaror topgach, Alloh taolo musulmonlarga jabr zulm qilganlarga qarshi jang qilishga izin berdi. O'sha lahzadan Quraysh va uning kishilariga urush e'lon qilindi. Ma'lumki, urushning bir necha turlari bor. Hozirgi tilimizda iqtisodiy urush deyiladigan narsa ularning boshida turadi. Bas, musulmonlar iqtisodiy urushda bo'lgani Quraysh karvonlariga qarshi chiqishdi. Maqsad Quraysh shon-shuhratini sindirish, musulmonlarning tortib olingan huquqlari va mol-mulklarini qaytarish edi. Albatta, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam siyratlarini o'rgangan va da'vatlari tarixini chuqur tafakkur qilgan kishi u zot sollallohu alayhi va sallam dunyo talabgorlari va uning ortidan chopuvchilar qilgan biror dunyoviy manfaat tomon intilmaganlarini aniq ravshan biladi. Aytilganidek bo'lganida edi, u zot sollallohu alayhi va sallam podshohlardek qasrlarda va go'zal uylarda yashagan bo'lar edilar. Voqelik buning aksiga guvohlik beradi. Zero payg'ambar sollallohu alayhi va sallam qiyin kambag'allik holati bilan kifoyalanib, yetishmovchilik uzra hayot kechirganlar. U zotning ushbu holatlari hayot nurini ko'rganlaridan to ruhlari qabz qilingunga qadar davom etgan. Bunga payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning uylari o'zlari va ayollarini zo'rg'a sig'diradigan oddiy hujralardan iborat ekani ham dalildir. Hujra degani xona degani. Payg'ambarimiz hujralari deyiladi-yu. O'sha bitta xonada. Shuningdek, u zot sallallohu alayhi va sallamning yeb ichishlari ham oddiy bo'lib, bir oy, hatto ikki oylab uylarida olov yoqilmas. Ovqatlari faqat ikki qora narsa, xurmo bilan suv bo'lgan paytlari ko'p bo'lgan. Makka ahli Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z da'vatlarini to'xtatishlari uchun u zotga mol-mulk, podshohlik, mansab taklif qilganlarida barchasini rad etadilar. Va da'vatlarini davom ettirish barobarida qiyinchilik bilan yashashni afzal ko'radilar. Agar dunyo talabgorlaridan bo'lganlarida qiyinchiliksiz kelgan narsani qaytarmagan bo'lardilar. O'sha payg'ambarimiz oshkora da'vatni boshlaganlarida Utba ibn Abu Rabi'a, o'sha Quraysh zodagonlaridan rahbarlaridan biri kelib payg'ambarimizga: "Voy Muhammad, qo'y bu ishlaringni to'xtat. Agar to'xtatsang, biz seni o'zimizga ya'ni hokim qilib saylab olamiz, Makka hokimi, ya'ni Quraysh
qabilasini sardori qilib saylaymiz. Agar bunga ko'nmasang, kerak bo'lsa butun Arabiston yarim orolidagi barcha qabilalarni jamlab, hammasiga yagona podshoh qilib saylaymiz. Shuni harakatini qilamiz. Xolasang, seni o'sha ichimizdagi eng boy qiladigan darajada boyliklar yig'ib beramiz senga. Yoki xolasang, kerak bo'lsa 10 tagacha otasi o'tmagan qizlarni uylantirib qo'yamiz seni. Kabi qator o'sha takliflarni berganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kulib qo'yadilar, rad etadilar. Unga qarshi Fussilat surasini, o'sha dastlabki oyatlarini o'qib beradilar. Agar qarang, mana bu muallif aytayaptiki, agar masalan haligi yahudi sharqshunosni gapida ozgina bir mantiq, bir haqiqat bo'lganida edi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu urush qilib, nima urush qilib, masalan qo'shin jo'natib, qiynalib u boylikka ega bo'lishi o'rniga tayyor, mana shunga rozi bo'lgan bo'lardilar. Agar maqsadlari boylik bo'lganida edi. Ya'ni haligi nimani, demak yahudiyni gapi tuhmat ekanini mana shu voqelik ham isbotlaydi. Qolaversa, deb oxirida mana bu gapni ham keltiribdilar. Ushbu haqiqat to'g'ri ekaniga g'arblik yozuvchi Thomas Carlyle ham guvohlik berib aytadi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam maskani, xo'p, yeyish, ichish, kiyimi, boshqa ish va holatlarida og'ir hayot kechirgan zohid inson edi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam qanday ham yaxshi inson edi. U dag'al kiyim, oddiy taomda, Alloh uchun intilgan, kunduzlari qoim, tunlari bedor, Allohning dinini tarqatishda doim badavlatlar ta'ma qiladigan rutba yoki davlat yoki podshohlikni ta'ma qilmas. Mashhurlik yoki shahvatga qiyo boqmagan inson edi deb mana musulmon bo'lmagan, demak g'arblik yozuvchilardan, ammo xolis tarixchi yozuvchilardan Thomas Carlyle mana guvohlik bergan ekanki, mana muallif buni ya'ni gapini oxirida keltirib o'tadi. Yashang. Xullas, mana shu kitobni demak olib o'qishni tavsiya qilaman. Xo'p, o'zi kitob reklama qiladigan odatim yo'q. Qolaversa, bularni kitob tarjima qilganlarni ochig'i hali tanimayman. O'sha telefonlarini topib bir marta gaplashdim. Siz kimsiz, siz bilan tanishmanmi desam, yo'q, biz sizni taniymiz, lekin siz hali bizni tanimaysiz. Xudo xolasa tanish, xudo xolasa ko'rishamiz. U bu deyishdi. Xullas, xolis bu kitobni o'qinglar deb reklama qilaman. Xudo xolasa o'tgan safar aytganimdek, buni olib o'qiydigan bo'lsanglar, nihoyatda xursand bo'lasizlar. Qolaversa, bu jami bugungi suhbatimizga xulosa qiladigan bo'lsak, azizlar, mana agar biz tariximizni, xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlarini agar chuqur, to'liq va to'g'ri o'rganadigan bo'lsak, avvalo haqiqatni bilamiz. Voqelik aslida qanday bo'lganini bilamiz. Qolaversa, dinimizni, tariximizni, payg'ambarimizni himoya qilamiz. U zot bizni himoyamizga muhtoj emaslar. U zotga qarshi kim nima otsa ham yetib bormaydi. Loy otsa o'zini qo'lini loy bo'lgani qoladi. Biz o'zimizni yo'limiz haq ekanini, tariximiz shonli tarix ekanini, adolatli tarix bo'lganini, xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlari, hayotlari pokiza bo'lganini, to'liq adolat, vafo bo'lganini, demak, biz o'sha tuhmat qiluvchilarga eng kamida aytib, tushuntirib biz himoya qilamiz. Demak, muhtoj ekanmiz. Demak, kerak ekan, o'qishimiz kerak ekan. O'qib o'rganishimiz kerak ekan. Bilishimiz kerak ekan. Mana agar Facebookda ko'rgan bo'lsanglar, bugun bitta birodarimizni, ya'ni Ikrom Sharif degan birodarimizni o'sha Ko'kaldosh madrasasida darsda bo'lgan bir voqeani gapirib bergan ekanlar, o'sha video roliga chiqqan ekan, nimada Facebookda shuni o'zim sahifamga qo'yib qo'ydim. O'sha ko'rganlarga takror, ko'rmaganlarga ma'lumot, o'zim ham qattiq ta'sirlandim. Ya'ni Ko'kaldosh madrasasida o'qiganimizda deydi, tafsir fanidan bir ustoz kirdilar. Birinchi darsni o'tdilar. Shu bilan keyin birinchi kundan keyin ikkinchi dars bo'ldi.
Xo'p, shunda ustoz bir 5-6 ta talabani turg'izib, o'tgan darsda o'qidingmi, o'qidingmi dedi. Shunda afsuski birontamiz o'qimamiz. Shunda ustoz ozgina xafa bo'ldilar. Darsni to'xtatdilar, kitobni yopdilar, o'rinlardan turdilar. Biroz oynadan qarab turdilar-da, keyin doskaga bir bayt yozdilar arabcha. Va sekin chiqib ketdilar. Keyin uni biz bir amallab tarjima qilib oldik. Ya'ni ta'allam ya fata fal jahlu ar va la yarda bihi illa al himar degan bayt. Keyin tarjima qilib ma'nosini bilsak, ey yigit, ilm o'qi. Zero ilmsizlik or, uyatdir, sharmandalikdir. Bunga faqat eshak rozi bo'ladi. Ha, ilmsizlikka, johillikka eshakdan boshqa kim rozi bo'lmaydi degan ma'nodagi bayt ekan. O'sha bizga qattiq ta'sir qildi deb o'zining taassurotlarini, bir istaliklarini eslab aytgan ekan. Haqiqatan ham bu o'sha ustoz juda ham bir hikmat bilan yondashgan ekan, talabalarni urushmagan, baqirib chaqirmagan, balki o'sha nuqtaga uradigan qilib turib tarbiyani berib qo'ygan ekan. O'shani ta'siri juda ham ijobiy bo'lgan ekan. Bundan ham yana kelib chiqib turib qissadan hissa qilib aytamizki, azizlar, o'qishimiz kerak, o'rganishimiz kerak, tariximizni o'rganishimiz kerak. Xususan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlarini o'rganish islom ummati uchun vojib ekan. O'rganmasak tarki vojib qiladigan darajada biz gunohkor bo'lamiz. Gunohkor bo'lishdan tashqari gumroh bo'lamiz, manqurt bo'lib qolamiz. Zero sovet davrida bizni tariximizdan uzib bizni manqurt qilib qo'ygan edi. Manqurt deb kimga aytiladi? O'zini, o'zligini, tarixini unutgan shaxsga manqurt deyiladi. Alloh saqlasin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. E'tiboringiz uchun rahmat. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. La ikroha fid-din. Qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته معنا لأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء وقل رب زدني علما وقل رب زدني علما وقل رب زدني علما وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين بفضلك وكرمه ورحمته يا رب بارك الله رحمت. فيك rahmat. Amin. Amin. Mana ham itoat qildimi? Ha, itoat qildim. Barakalloh.